просыпаешься утром, берешь телефон в руки и видишь 30 пропущенных от мамы. Я чуть от инфаркта не умерла. Тебе повестка пришла. Bu yigitin ismi Sirojiddin Nabiyev. U oxirgi paytlarda Rossiyada ommaviy tartibda Ukraina urushiga safarbar qilinayotganlardan biri. Sirojiddin chaqiruv yoshida uni urushga jo'natish Putin Rossiyasi qonunlariga zid emas. Biroq bu yerda masala boshqa narsada. Sirojiddin hech qachon Rossiya fuqarosi bo'lmagan, u O'zbekiston fuqarosidir. Просыпаешься утром, видишь прекрасную погоду, думаешь быстрее умыться, выйти на улицу, пока такое солнце. Ertalab uyqudan turib, tashqarida quyosh charaqlab turganini ko'rib, yuvinib tezroq tashqariga sayrga chiqish haqida o'ylab turganingda qo'lingga telefon olib, onangdan va akangdan 30 ta qo'ng'iroq bo'lganiga ko'zing tushadi. Xavotir bilan nima bo'ldi deb so'rasang, "Ona, men infarktdan o'lay dedim, senga povestka keldi" deydi. Nima bo'layotganini anglab turgan paytingda u prezident buyrug'i bilan senga povestka keldi, mobilizatsiya haqida deydi. Qanaqasiga? Tushunmayapman. Qanaqasiga ular O'zbekiston fuqarosiga povestka yuborishi mumkin? Вот я не понимаю, как так они могут гражданину Узбекистана прислать повестку? Joriy yilning 21-sentyabrida Vladimir Putin Rossiyada Ukraina frontiga qisman safarbarlik e'lon qilganidan keyin urushga olib ketilayotgani masalasida asosan rus vatandoshligini olgan o'zbek, qirg'iz va tojiklar murojaat qilayotgan edi. Ozodlik oxirgi haftalarda Rossiya fuqaroligiga ega bo'lmagan yigitlar ham chaqiruv qog'ozi olishni boshlagani to'g'risida xabarlarni ola boshladi. Rossiyalik taniqli huquq faoli va siyosatchisi Olga Romanova o'zining Telegram sahifasida Wagner xususiy harbiy kompaniyasi xorijliklarni Ukrainadagi urushga yollayotganini yozdi. Hech qanday pul yoki kompensatsiya haqida gap yo'q. O'tgan hafta Yaroslavl zonalarida 4 nafar O'zbekiston fuqarosini olib ketishdan saqlab qoldik. Jin ursin, axir ular chet elliklar. Bugun tunda esa Boshqirdistonda bo'lgan o'zbeklarning qarindoshlari menga murojaat qilishdi. Ularni olib ketish olmadi. O'zbekiston elchixonasidan bizga yozishdi. Biz ular bilan aloqadamiz. Hoy, Ozarbayjon, Qirg'iziston, Tojikiston elchixonalari nima uchun fuqarolaringizni ukrainaliklarni o'ldirish uchun yuborishayotgani bilan qiziqib ko'rmayapsiz? U zonalardan ayniqsa Belarus, O'zbekiston, Qirg'iziston, Ozarbayjon fuqarolari urushga olib ketilayotganini bildirdi. Xorij fuqarolarining Rossiya Federatsiyasidagi huquqiy holati to'g'risidagi federal qonunning xorij fuqarolarining harbiy xizmatga bo'lgan munosabati deb nomlangan 15-moddasida aniq tiniq ko'rsatma berilgan. Xorijlik fuqarolar harbiy xizmatga alternativ fuqarolik xizmatiga ham chaqirilishi mumkin emas. Shu moddaning 2-qismida chet elliklar kontrakt asosidagina Rossiya qurolli kuchlariga yollanishi yoki ishga qabul qilinishi mumkinligi ham qo'shimcha qilingan. Oxirgi paytlarda ayniqsa qamoqxona, koloniya va tergov izolyatorlarida saqlanayotgan o'zbek muhojirlari jiddiy xatar ostida qolayotgani to'g'risida ko'plab xabarlar kelmoqda. Urushga yollovchi kontraktni imzolashga majburlanayotgan migrantlar qamoqxona ma'muriyati ularning qo'l ostidagi mahkumlar ta'biri bilan aytganda lahmachlar, politsiya va boshqa kuch ishlatar tizim xodimlari qattiq bosim ostida qolgani to'g'risida yaqinlarga xabar qilinmoqda. Ozodlik bilan ismi sharifi ochiqlanmasligi sharti bilan suhbatlashgan Boshqirdistondagi qamoqxonalardan birida saqlanayotgan mahkumning akasi qamoqxona ma'muriyati ukasini Ukraina frontiga yollashga majburlayotganini aytdi. Ukam Boshqirdistonda bir necha yildan beri o'tiribdi. Uni urushga majburlab olib ketishmoqchi. Hali Ukrainaga olib ketishgani yo'q, chunki u imzolamayapti. Lekin har kuni kamerada kaltaklashyapti ekan. Kim urushga borsa katta pul berish va qolgan muddati kesilishini va'da qilishyapti. Qanday yordam berishini ham bilmayman. Boshim qotgan. Bilmadim qanchagacha kuchi yetishini. Huquq faoli Karimjon Yorov rus hukumatı aynan muhojirlar va Rossiyaning rus bo'lmagan mintaqalari aholisini urushga jalb qilishga urinayotganini aytadi. Только за вчера день было 6 обращений, конкретные обращения уже с конкретными данными. Kechadan beri 6 ta shunday murojaat kelib tushdi bizga. Odamlarni yollanishga majburlashmoqda, kaltaklashmoqda. Bir o'zbek yigiti 9 yil o'tiribdi. Qolgan 3 yilini o'tirmasdan urushga borib kelishni taklif qilishmoqda. Aniqrog'i ularni urushmoqda. Nafaqat bizlarning o'zbek tojiklar, kecha bir Belarus ayolining o'g'lini kaltaklab kontrakt imzolatishibdi. Hozir Lugansk'da ekan bu yigit telefon qilibdi. Kecha bir Tojikiston fuqarosi telefon qilib, unda shartli muddat bo'lishiga qaramay povestka kelganini xabar qildi.
Yana bir qirg'iz yigit murojaat qilib, unda ham shartli muddati borligi, Ukrainaga ketishga majburlanayotganini ma'lum qildi. Ya'ni bu biz bilgan holatlargina. Hozir kimda doimiy va vaqtinchalik yashash guvohnomasi bo'lsa ham povestkalar kelmoqda. Keling, sizga tezlashtirilgan tartibda grajdanlik beramiz. Katta pul ishlab olasiz. Aks holda hujjatlaringizni bekor qilamiz deb qo'rqitishyapti. Bizda hozir asosan muhojirlar bilan birga Rossiyaning mayda xalqlari mobilizatsiya qilinmoqda. Bu turgan bitgan irqchilik-ku. Hukumat bu xalqlarni qo'lini qonga botirib, o'z jinoyatiga sherik qilmoqchi. Migrantlar masalalari bo'yicha ekspert Valentina Chupik hozirda o'zi ham oilasi bilan muhojirlikda. U o'tgan yili Rossiya hukumati qarori bilan 30 yilga Rossiyadan badarg'a qilingan. Migrantlar himoyachisi deportatsiya qilinishini o'zining kasbiy faoliyati bilan bog'lagandi. Hozirda Armanistonda vaqtinchalik qo'nim topgan Valentinovna muhojirlar mobilizatsiyasi masalasiga Markaziy Osiyo davlatlari, xususan O'zbekiston hukumati e'tibor qaratishi kerak degan fikrda. Bizga migrantlardan juda ko'plab murojaatlar bo'lmoqda. Ularning asosiy qismi Rossiyada katta pul, fuqarolik berish va boshqa imtiyozlar bilan yurtdoshlarimizni urushga yollash avj olayotgani borasida. Murojaatlarning 35-40% majburiy yollash masalasiga doir. Majburiy yollashning eng ko'p uchrayotgan ko'rinishi qo'rqitishdir. Muhojirga jinoyat ishi ochish bilan tahdid qilish. Masalan, pasportidagi bitta muhr qalbaki deb yoki narkotik modda tashlab qo'yish bilan qo'rqitib. Majburiy verbovkaning ikkinchi ko'rinishi odamlarga jismoniy bosim qilish, kaltaklash. Menga bugun Moskvadan murojaat qilgan Qirg'iziston fuqarosi Uchiskovoy tomonidan qattiq kaltaklanganini aytib berdi. U 200 rubl dan xodimiga pora bergani uchun shartli jazo olgan edi. Uchiskovoy uni Ukrainaga kontraktni imzolamasa qamoqqa tashlash bilan qo'rqitgan. Keyin esa do'pposlagan. Yana bir usuli aldov. Masalan, Saxarovada migrantlarga bir dasta boshqa mayda shrift bilan yozilgan hujjatlarni imzolatib, ulardan ikkita varag'i ko'ngilli harbiy xizmat to'g'risida kontrakt ekani aniqlanmoqda. Qamoqdagilarning huquqlari himoyalanishiga elchixonalarimizning faol harakatlarigina yordam bera oladi. Elchiliklar oddiy so'rovnoma emas, norozilik notalari bilan Tashqi ishlar vazirligi, koloniya ma'muriyatlari, Bosh prokuraturaga murojaat qilishsa, omma oldida chiqishlar qilishsa va bu holatlarni e'lon qilishsa, ularni urushga jo'natmasliklari mumkin. Qamoqda bo'lmaganlarga esa yana bir bor Rossiyani tark etishni so'rayman. Valentina Chubik bunday murojaat qilayotganlarning 40% Qirg'iziston, 30-35% Tojikiston, 20% O'zbekiston vatandoshlari, qolgan foizlar esa Belarus, Ukraina, Ozarbayjon, Moldova va turkmanlar ekanini qo'shimcha qildi. Tushunishimcha, majburlanayotganlarning aksarini slavyan bo'lmagan shaxslar tashkil etmoqda. Bunday vaziyatning yuzaga kelishiga Rossiya fuqarolarining mobilizatsiyadan qat'iyan bosh tortayotgani sabab bo'lishi mumkin. Ular qochib ketyapti, sotib olyapti, yashirinyapti. Armiyaga esa hukumat odam yig'olmayapti. Shu sababli ular eng nochor qatlam, ya'ni migrantlar hisobiga rejalarini bajarmoqda. Вот они заставляют служить самых уязвимых. А самые уязвимые в России – это мигранты и славянские меньшинства. Ayni damda mobilizatsiyadan qochib Rossiyani tark etayotgan erkaklar soni ko'payishda davom etmoqda. Ammo Ukrainaga qarshi jangovar harakatlarda yengilayotgan va odamlarini yo'qotayotgan Putin hukumati ruslarni ham mobilizatsiya qilishga katta kuch va mablag' sarflamoqda. Povestkalarni tarqatish turar joylarida mana bunday ko'rinishda olib borilmoqda yoki mana bunday. Вот эти вот граждане в данный момент оформили мне только что повестку около входа в метро Первомайская. Возьмите, и дает ее мне в руки. Все. Представьтесь, пожалуйста. Старший участковый уполномоченный Силютин Владимир Олегович, отдел полиции Измайлова. Politsiya xodimi hamrohligida formada bo'lmagan voyankomat xodimlari ko'chalarda barcha erkaklarni to'xtatib, hujjatlarini tekshirmoqda. Ablavalar, metro, avtobus bekatlari, bozorlar va ish joylarida amalga oshirilmoqda. Chaqiruv qog'ozlari hatto nogironlar va aravachada harakatlanadigan rossiyaliklarga ham kelmoqda. Huquq faollari Ukrainaning bosib olingan va vayron qilingan hududlaridagi qurilish ishlariga Rossiya hukumati mehnat muhojirlarini jalb qilayotganidan xavotir bildirmoqda. Migrantlar himoyachisi Valentina Chupik Ukrainaning Mariupol shahriga mingdan ziyod o'zbek yigitlari yuborilgani to'g'risida xabar olingani haqida aytgan.
Aniqlanishicha, o'zbek muhojirlari Moskvadagi turar joy shirkatlari tomonidan ommaviy tartibda yollangan. U Ukrainada ishlayotgan o'zbek migrantlari mamlakatga noqonuniy kirib kelgani va bu hududlar haligacha raketa va artilleriya zarbalari ostida ekanini o'zbekistonliklarga eslatib qo'yish lozimligini aytdi. Avvalroq Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston elchixonalari o'z fuqarolarini Rossiya qurolli kuchlari tarkibida Ukrainaga qarshi urushda qatnashgani taqdirda jinoiy javobgarlikka tortilishi haqida ogohlantirgan edi. Ammo bu ogohlantirishga qaramasdan Rossiya tarafida urushayotgan o'zbek, tojik va qirg'iz muhojirlari soni ko'payib bormoqda. O'zbek fuqarosi bo'lgan mana bu yigit O'zbekiston hukumatı ogohlantirishlarga yumshoq qilib aytganda rioya qilmasligi va Rossiya fuqaroligini olish uchun urushga borish niyatida ekanini gapiradi. Buni hamma eshitsin, hamma. Xohlagan eshitsin, xohlagan qo'ydi. Men urushga borib Rossiyani nomidan fuqaroligini olaman. O'zbekiston fuqaroligidan voz kechaman. Qo'ydim, kundalangni. O'ldirsa o'ldirib tayyorlasin. Alger Qodirov ham ishon, undan katta ham ishon. Ura.ru kanalga intervyu bergan mana bu shaxs ham o'zining aytishicha o'zbekistonlik. U urushga ko'ngilli ravishda yollanganlardan biri. Sizning vataningiz bo'lmagan Rossiyani borib himoya qilishdan nima maqsad ko'zlayapsiz degan savolga u 10 yildan buyon yaqinlari bilan Yekaterinburgda yashayotgani va qarzini uzish maqsadida ukrainlarni o'ldirgani ketayotganini aytadi. Друзья, близкие все здесь. Yaqinlarim, do'stlarim shu yerda. Meni yaqin do'stimni olib ketishgan edi. 2 hafta oldin uning 2-chi farzandi tug'ildi. Men bu yerda qanday qilib tinchgina yotib turishim mumkin? Qo'l-oyog'im butun baquvvat erkakman. Borib yordam berish kerak. Руки ноги целые, мужик здоровый, надо идти помогать. Ukraina qurolli kuchlarining 13-oktyabr kuniga bergan hisobotiga ko'ra, urush boshlanganidan buyon Ukrainadagi janglarda 63800 dan ziyod Rossiya tarafida jang qilayotgan askar o'ldirilgan. Ozodlik urush sharoitida tomonlar berayotgan talafotlarga doir raqamlarni mustaqil manbalardan tezkor tekshirish imkoniga ega emas. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.